Toksikozni yengil o'tkazishning to'rtta oltin qoidasi. Birinchisi, ertalab och qoringa nonushta qilmaslik. Uyg'ongan zahoti bir ikki dona quritilgan meva yoki suxari yeb, keyin asta sekin nonushta qiling. Bu ko'ngil aynishini kamaytiradi. Ikkinchisi, tez-tez, lekin kam-kamdan ovqatlaning. Har 2-3 soatda organizmga yengil hazm bo'ladigan ovqatlar iste'mol qiling. Och qolish toksikozni kuchaytiradi. Uchinchisi, toza havo va yengil yurishlar. Har kuni kamida 30 daqiqa toza havoda sayr qilish organizmni kislorod bilan boyitadi va ko'ngil aynish hissini kamaytiradi. To'rtinchisi, suv sizning eng yaqin do'stingizdir. Ko'p miqdorda emas, lekin muntazam kam-kamdan suv iching. Kun davomida 1,5-2 litr suv ichish toksinlardan tozalanishga yordam beradi va toksikoz belgilarini kamaytiradi. Homiladorlik bu azob emas, balki mo'jiza. Faqat to'g'ri yondashuv bilan bu davrni sog'lom, xotirjam va baxtli o'tkazishingiz mumkin.